ikkiyu sakkiz sotix sakkiz xonali kompaktni qurilgan uyimizni bugun sizlarga reklamasini qilib bermoqchimiz bu uyimiz uchtepa tumani beshaqara a'och mahallasi quruvchi ko'chasida joylashgan orientirimiz beshqayra o'och machitini ro'parasidagi mahalla bo'lyapti hozir man sizlarga kiravurishdan boshlab tushuntirib o'taman bu yoqda kiravurish darvozaxonamiz joylashgan ikkita moshina sig'adi hovlimizda binolarimiz mana shunaqa п оrazны qurilgan darvozaxonamizni tepa ham yana bitta xonamiz joylashgan hovlimizda стяжка bo'lgan binolarimiz suvodan chiqqan sifatli eshik romlar o'rnatilgan mana shu binoyimizni tagi полный podvaldan iborat hovlimizni o'rtasida ham зеленый zonaga joy ajratilgan bu yoqda bo'lsa hovlimizni razdelniy санузел joylashgan tom qismimiz ham judayam sifatli qurilish mollari bilan yopilgan uyimizda gaz svet suv kanalizatsiya internet кабелный televideniya hamma sharoitlar bor hozir man sizlarga bino ichiga kirib xonalarini ko'rsatib o'taman binouyimizga kirishimiz bilan bu yoqda koridorimiz joylashgan o'ng tomonda katta zalimiz joylashgan mana shu zal orqali qolgan xonalarga o'tib ketsa bo'ladi bu zalimizni ozgincha ish qolgan devorlarimizga o'zinglarni xohishinglarga qarab sifatli oboy yoki bo'ladi потолок qismimizni bo'lsa tayyor gipsokarton montaj ishlari bitgan bino uyimizga kirishimiz bilan chap tomonda родительская спальняmiz joylashgan qolgan xonalarimiz bo'lsa tayyor ta'mirlangan sifatli моющий oboylar ishlatilgan bu xonamizni o'zini санузел ham bor bu xonamizni oynasi ko'chaga qaragan bu санuзелmzga ko'rib turganingizdek chiroyli qilib kafel qilingan uyimizni isitish uchun sifatli radiatorlarni ham ko'rishingiz mumkin hamma xonalarimizga televizorga kabel va rezetkа o'rnatilgan uyimizga kirishimiz bilan to'rimizda bo'lsa zal joylashgan bu yoqda спальняmiz joylashgan mana shu eshigimizdan bo'lsa ikkita xonaga o'tib ketsa bo'ladi bemalol kelib ko'rib o'zingizlar guvohi bo'lishingiz ham mumkin bu yerda ham bitta xonamiz joylashgan детская spalьня qilib qo'ysanglar bo'ladi bu binoyimizdan hovliga mana shu joydan ham chiqib ketsa bo'ladi hozir endi man sizlarga oshxonamizni va hovlimizdagi razdelniy санузел ham ko'rsatib o'taman oshxonamiz va санузелimizda теплый пол qilingan bu yoqda oshxonamiz joylashgan mana shu oshxonamizni o'zida bemalol ovqat tayyorlab va oila davrasida televizor ko'rib ovqatlanib o'tiradigan joy qilib qo'yilgan uyimizni всtоный mebellari qoladi qolgan mebel texnikalar bo'lsa hammasi olib chiqib ketiladi uyimiz bo'shatib beriladi bu yoqda bo'lsa hovlimizni раздельный санузел joylashgan bu санузелarimizga ham sifatli санузел jihozlari va chiroyli qilib kafel qilingan Juda ham foydali xonadon bu uyimizga qiziqadiganlar bo'lsa bemalol murojaat qilsanglar bo'ladi hozir ko'chaga chiqib sizlarga mahallamizni ham ko'rsatib o'taman Yod, uyumuza, karstana, bu yoqda uyimizni tashqarisidan ham bitta ko'rinishi bu uyimiz tupik ko'chada joylashgan mahallamiz juda ham fayzli va juda ham tinch mahalla mana shu mahallamizni o'zida maktab bog'chalar bor ma ham yaqin joyda joylashgan besh mahal azon ovozi shundoq eshitilib turadi mahallamiz mana shunaqa chiroyli qilib asfaltdan qilib qo'yilgan bu uyimizga qiziqadiganlar bo'lsa bemalol murojaat qilsanglar bo'ladi bu uyimiz yoqqan bo'lsa layk like bosinglar va o'z fikringlarni komentariyalarda qoldiringlar